Ramazon oyida omadli 10 aksiyasi Quvonch baliqxonasidan. Agar siz 10-xaridor bo'lib keladigan bo'lsangiz, 1 kilo baliq bepul. Agar bizning kanalimiz orqali keladigan bo'lsangiz, 5% chegirmasi ham bor. Assalomu alaykum, yoqimli ishtaha akalar, sizlar. Akalar, sizlar 10-bo'lib keldilaring, omadli 10 talikka tushdilaring. Sizlarga 1 kilo balig'imiz bepul bo'ladi. Agar bizning kanalimizga ham obuna bo'lsalaring, 5% chegirmasi ham bor akalar. Xo'p, baliqxonaga Quvonch baliqxonasi nom beryapmiz. Baliqlar ta'miga baho berasizlar akalar. Baliqlar zo'r. Baliqlar yaxshi. Baliqlar yaxshi pishirishi zo'r. Pastiyani chetaymiz, kelyapti doim. Ay, zo'r. Pishirishi zo'rligi uchun mana shu yerga kelib yeyapti. Yaxshi. Joylari ham qulay. Joylari ham qulay, bu yo'li bo'yi uyga yaqin, ham pishirishi, mukaffasi hamma yo'g'i joyida. Nimasi? Sharoit zo'r. Sharoiti zo'r, issiq. Sizlarga Quvonch baliqxonasidan 1 kilo balig'imiz bepul bo'ladi. И kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar, Jonmatov kanaliga 5% chegirmasi ham bor. Keyingi safar kelganlar. Yana 10 talikka tushsalaring, yana 1 kilo baliq bepul bo'ladi. Bu yerda baliqlarimizdan tashqari baliq shashlik, bedana, o'rdak, tovuq, bedana sho'rvalarimiz bor. Bu omadli 10 aksiyamiz endilikda baliq shashlikka ham o'tadi. Agar kimda kim 10 ta baliq shashlik zakaz qiladigan bo'lsa, bittasi bepul beriladi. Lokatsiyamiz va nomer telefonimizni video pastida qoldiramiz. Baliq shashliklar men o'ylagandan ham shirin ekan.